Alaykum, hozir. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Tuzukmisiz? Xudoga shukur. Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Mana shu xonadonda ikkinchi etajda Maftuna degan qiz bor ekan. Ozodona qizlari. O'shanga o'g'limga sovchilikka kelyotgandim. O'shanga qanaqa qiz? O'shanga bitta ta'riflab bersangiz, yaxshi qizmi? Yo'q. Voy, Adashdingiz, bo'lmaydi. Voy, nega unaqa deysiz? Yo'q. Voy, biram qo'lidan ish kelmaydi. Podyezdini ko'rdingizmi ahvolini? Yo'q, Voy, a? Changi chiqib yotibdi. Voy. Voy, menga hamma maqtovdi-ku. Judayam yaxshi, aqlli qiz, onasini aytganiga kiradi deb maqtashuvdi-ku. Kim maqtagan bo'lsa, sizga dushman ekan, bilib oling. Umuman, man sizga do'stman. Bilib oling, Yo'q, e. ko'rinishingiz rostsalam yaxshi ekan. Adashmang, o'rtoq, adashmang. Voy, endi qayerdan yaxshi topaman qizi? Shunaqa deb maqtashuvdi-ku. Agar xohlasangiz, mani ham qizim bor. Yo'q, e? Ha, rostsalam. O'qinglarmi qizingizlar? Yo'q. O'qimagan. Mayli, unda singlim, rahmat kattakon. Ishlarim bo'lsa ham yoningizga kelarman. Keling, keling. Qizim, Xo'p. balkim to'xtang, balkim qizimni ko'rarsiz. Mayli, Uyda bitta, hozir. yana bitta qo'shnidan boshqalardan surashtirib ko'ring. Ha. Mayli. Singlim, Mayli, rahmat xo'p. kattakon. Xo'p. To'xtang. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi, Sog'laringiz yaxshimi? tuzukmisiz? Tuzukmisiz? Rahmat, rahmat. Uchala yaxshi yurishibdimi? Xudoga shukur, rahmat. Sizlar ham.